Shundan so'ng bu jamoalar o'rtasidagi uchrashuvlar shu qadar o'sha muxlislar e'tiborini o'ziga jalb etganki, o'zaro ikki jamoa ro'baro kelganida aytida ham Markaziy Osiyo derbisiga alohida sahifa ajratilgan, Paxtakor bilan qarama-qarshiliklar esga olingan va shu yerda bir qiziqarli o'yinlarda biz ikki barobar maosh olardik deb aytib o'tgan. Bu o'sha bevosita bonuslar jamoalar mana shu jamoa ustidan g'alaba qozonsangiz mana buncha mablag' qo'shib beramiz degan ma'noda. Dostonbek Hamdamov esa o'ng qanotda yaxshigina bo'shliq bor. Hamdamovga aynan unga uzatma amalga oshirilmoqda. Doston zarba yo'lladi, lekin noaniq. Vakillarimiz ammo kombinatsiya orqali mana shu o'sha kichik qolgan bo'shliqlarni ham qo'pollik yo'q, hech qanday qo'pollik yo'q. Toza o'ynadi vakilimiz. Keyinchalik Sayfiyev, Sobir Xo'jayev, Dostonbek Hamdamov zarba yo'lladi. Zo'r sev. Bu o'sha o'smirlik paytidanoq ko'zga tashlanardi, yodingizda bo'lsa. O'sha yoshlar terma jamoalarida mana shu chap oyog'idan Dragon tezlik oldi, biroq to'p yo'qotildi. Maydon markazida faul. Muhammad Qodir Hamraliyev tashlanishi kerak, yaxshi o'ynadi. Yaxshilikka olib kelmasligi mumkin. Artur Shushinachev. Aynan qarshi hujumda yaxshi imkoniyatga ega bo'lishlari mumkin mezbonlar. Erka bulan o'ng qanotga uzatma, chiroyli kombinatsiya, ehtiyot bo'lish zarur. Yo'q, qoyil, gap so'z bo'lishi mumkin. Lekin mana shu hujumning tashkil etilishiga yo'l qo'yib berish bu jiddiy oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin. Ayniqsa Shahzod Azmiddinov juda oddiy vaziyatda to'pni o'tkazib yubordi mana. Hamraliyev ham to'pni uzoqlashdi. Turg'unboyev Azbek ichkariga uzatma amalga oshirmoqda. Hojakbar Alijonov zarbaga chog'landi-yu, olisdan zarba. Yo'l-yo'lakay. E'tibor qaratyapti. Ya'ni o'yinning o'zida sekinroq harakat qilyapti. Kuch tejab o'ynayapti. Yaxshi kombinatsiya. A'lo darajada tashkil etilayotgan hujum, lekin zarbaga qadar yetib bormadi. Bo'yicha tanishtiraman. Pozitsiya nuqtai nazaridan ko'rdingiz. Birinchi taymda ham namoyish etib berildi. Hozir yaxshi imkoniyatga ega bo'lmoqda Paxtakor. Imkoniyat zarba yo'llanmoqda, qaytardi. Himoyachilarmi, darvozabonmi, xullas kim bo'lsa ham bir qozog'istonlik hakamlar ish olib boryapti darvoqacha. Cheran. Dragon. Chiroyli uzatma, yaxshi imkoniyat. Zarba yo'llandi, darvozabon qaytarmoqda. Juda ham a'lo darajadagi sevimli ijro etdi Daniel Ustim. Hozircha mana shu golni kirita olmayapti. Qaysi jamoa bo'lishidan qat'iy nazar. Mana Joao Paulo ham maydonga tushgan. Oh, chiroq o'chdi. Mana o'sha. Bu chempionat u qadar bizga begona emas. O'sha Igor Sergeyev harakat qilmoqda, Bobur Abduxoliqovlar bugungi kunda ham to'purarlik bahsida ishtirok etyapti. Hozir Qayrat vakillari to'p bilan yaxshi Quvvatov xotirjam harakat qildi. Va tarixga yuzlanadigan bo'lsangiz, Qozog'iston Premier Ligasi o'sha qo'shnilarimiz mustaqillikka erishganidan so'ng Qayrat vakillarida yaxshi imkoniyat, Quvvat vaqtida chiqib keldi. Ketganligi ham ma'lum bo'lyapti. Biroq baribir Quvvat imkoniyati bor. Hamrobekov ochildi. Doston Hamdamovga uzatma amalga oshirildi, lekin Hamdamov to'pni Cheranning o'ziga qoldirgandi. Biroq
yakın muvaffakiyatsiz çıktı. Ehtiyot bo'lish zarur, zarbaga bermaslik kerak. Oh, toza o'ynadi. Toza o'ynadi Muhammad Qodir Qamaraliyev. Bu esa biroz avvalroq yuzaga kelgan epizod mana. Antı varianti bor. Dragon Cheran chap oyoqda kuchli zarba yo'llab qolishi mumkin demoqchi edim. Yo'q, imkon bermadi. Qayrat vakillari va qarshi hujumchi chempionatga ega bo'lmoqda. Joao Paulo oldinga boryapti. Zarba yo'llandi va save. Qor jamoasi John Goro kirdi. Mana e'tibor bering. Offside yo'q ekan. Tezlikda endi boyagi kadrda yo'qdek ko'rindi. Tezlikda Paulo o'tib uchrashuv bo'lsa ham. Hamrobek noni uzatma. Yaxshi imkoniyatga ega bo'lishi mumkin qayrat. Kuchaytirdi Joao Paulo o'yinni. Uzatma amalga oshirilyapti. Zarba ham yo'llandi. Yana omad. Mezbonlar quvvat darvozasini ishg'ol etib ketishlari ham mumkin. Buni e'tibor bering. Yana oyoqlarini Hamdam. Ichkariga uzatma amalga oshirilmoqda. Zarba yo'llandi. Darvozabon qaytardi. Allo darajadagi save. Gerçi rakip darvozaboni Daniel Ustimenko tomonidan qayd etilgan bo'lsa ham tan olish zarur. Kuzataylik takroriy lavhani. Mana. 2-chi qavatda yaqin masofadan yo'llangan zarba Daniel Ustimenko turgan nuqtaga qolib ketdi. Paulo vakillarimiz qurshovda qolib ketdi deylik. Va hamyurtlarimiz toza o'ynashdi. Alijonov. Hamdamov. Dostonbek. Hojek Baralijonov chiroyli o'ynashdi bu safar ham 3 nafar 4 nafar hattoki futbolchimiz oldinga qarab o'tmoqda imkoniyat Hamdamov yana bir imkoniyat zarba gol hisob ochilmoqda 90 plus 2-chi daqiqada hamyurtlarimiz va nihoyat raqib darvozasini ishg'ol eta olmoqda Banashak gol muallifi Yaxshigina bo'shliq yuzaga kelganda Qozog'istonlik futbolchilar himoyasida bundan unumli foydalanib ketdik. Va mana shu hujumda eng katta ishni bajarib bergan juftlik Hojak Baralijonov hamda Dostonbek Hamdamovlar juftligi bo'lishdi. Aynan ular maydon markazida anchadan buyon Paxtakorni mag'lub eta olmayotgan Qayrat bu safar ham O'zbekistonlik futbolchilarga imkoniyatni boy berib qo'yishdi. Paxtakor muxlislarini va albatta yurtimiz futboliga befarq bo'lmagan insonlarni mana bu o'yinda qo'lga kiritilgan g'alaba bilan tabriklaymiz. Chiroyli futbol guvohiga